Assalomu alaykum hammaga. Andijon, mana soy Dakan bozoridan videolar boshlaymiz. Aka, nechi pul ekan dakanlar? Assalomu alaykum. 650 ming so'm xo'rozga. Makyonlari nechi puldan? 200 ming so'mdan kami bor. 200 ming so'mdan kami bor ekan akalar mana. Ammo chiroyli ekan lekin dakanlar. Makyonlarchi? Mana. 200 ming so'mdan kami bor. Kamini qilib beradi akalar. Yana Hormang aka. Assalomu alaykum. Nech pul ekan aka? 700 ming so'm kami bor aka. Aka, bo'lishini aytsak ham bo'ladimi? Nech pul qilib berasiz? 500 ming so'mga beriladi ekan. Kelar mana ekan. Aprelda jo'jasi ekan hali bular, akalar. Bular emas ekan. Ammo chiroyli ekan. Aka, rahmat. Nech pul ekan aka siznikimi? 500 ming so'm. Bo'lishi nech pul aka? Video uchun bo'lishini aytib ketaylik. Nech pulga sotasiz? 500 ming so'm kamini qilib beriladi ekan. Makonlar sizdanmi u ham? Aka, nech pul ekan bu? 1 million kami bor ekan. Kami bor-ku, ha? Kami bor ekan akalar. Ozgina. Bunisi aka qo'lingizdagi. Bunisi 300 ming kam bor. Aka, bu cho'cha bu hali. 300 ming so'm kami bor. Undan qo'qadi undan. Ha. Uyaydan. Necha oylik jo'ja bu aka hisobda? Aka, mayda chiqqan jo'ja. Maydagi jo'ja ekan akalar. Bo'yi baland ekan-a? Bo'yi katta, Bo'yi katta ekan akalar. Bu aka sizda ko'p bo'lsa nomeringizni qo'yib ketay. Yo'q, odam olasi mana shu bizda. Ha, bo'ldi. Bo'ldi aka, rahmat. Yana aka, nech pul ekan mana shu akaningiz? 100 dollar. Bu necha marta yutgan aka bu? Yutganini ham aytiladi-yu, va'da ekan degan. Yutmagan, hali qo'yilmagan o'yinga. O'yinga qo'yilmagan, lekin rosa chiroyli ekan. Bunisi. Aka, nech pul ekan? Yaxshimisiz aka? 1,5 million kami bor. Buni zoti nima aka? Yaxshi zot. O'yinga tushganmi, tushmaganmi bu? O'yinga qo'yilmagan, ha? Qo'yilmagan ekan o'yinga, lekin bu ham katta narsa ekan. Chiroyli ekan. Aka, bu ham sizdanmi? Yo'q, bu ona egasi. Aka, assalomu alaykum. Sizdanmi? Nech pul ekan aka bu? 1,5 million kami bor. Kami bormi? Yo, bo'lishini aytasizmi? Ozgina kami bor ekan. 1,5 million akalar. Sezonda ikkita yutib aka emas. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nech pul ekan? 1,5 million kami bormi? Kami bor ekan akalar. Dakanga ko'pchilik qiziqadi-da, ashunga. Aka, videoga olsak bo'ladimi? Bo'lasiz. Nech pul ekan aka? 1,5 million yapmiz aka. 1,5 million kami bor-a buni ham? Ha, kami bor aka. Kami bor mana 1,5 million. Aka, o'yinga tushganmi, tushmaganmi? Necha marta? O'ynagan aka, 2 marta o'ynagan. Ikkosida. Ikkosida 2 marta o'yinga tushgan ekan, 2 marta yutgan ekan akalar. O'zi yutadiganga o'xshab turibdi-yu. Aka, rahmat. Kelaman, mana bitta bor ekan. Aka, nech pul ekan? 1 million. Kami bormi buni aka? 1 million kami bor ekan akalar. Yana bitta. Bu yerda 1 million kami bor ekan buni ham akalar. Mana. Bu jo'ja shekilli, ha? Ashi. Pixi ham yo'q, shunga aytyapman. Endi qichqiryapti. Endi qichqir. Mayda kelganda demak, ha? Shunaqa. Yozdagimi? Yozdagi ekan akalar bu. Hali o'yinga ham tushmagan bo'lsa kerak, ha? Endi bir marta. Bir marta o'ynab ko'rdi, ha? Yutdimi? Hayır. Ha, bo'ldi. Mana shu necha yo'l pop shekilli-da. Bir marta tushibdi. Hali jo'ja ekanda bu, shuncha. Yana yo'q aka boshqa. Ha, bo'ldi. Rahmat aka. Necha pul ekan aka? 1,5 million kami bor. Kami qancha endi? Bo'lishini aytsak ham zo'r bo'lardi. Hali qiziqqanlar baribir necha pulga olyapti bozorda deb chiqadi hali. Baland aytgan bilan sotilishi narxini aytsak boshqa. Necha pul qilib bera olasiz oxiri sizga kelsa? Mana shu 200 mingga beraman bo'lishi. 800 ming so'mga beriladi ekan mana shu bo'lishi. Xohlasangiz nomeringizni qo'yib ketaman. Ayting. 90lik 90lik 170 170 47 lik. 47 57 ga aloqaga chiqaverasizlar. 800 mingga beradi ekan mana shuni. Necha marta urishgan mana shu? Yo'q, urushmagan hali. Hali beri o'yinga tushgan yo'q ekan akalar. Maydagi jo'ja ekan bu. 800 ming so'm bo'lish ekan akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar qiziqsanglar. Uka rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Ular shunaqa gaplar akalar mana. Akam bozorni ham polni aylanib chiqdik. Qo'ldan kelgancha oldik. Bunaqa ko'p bo'lmaydi akalar. Shuning uchun ozgina video bo'ladi akalar. Endi yana qanaqa videolar chiqaraylik akalar? Polni yozib ketinglar kommentariyaga. Yana xudo xohlasa keyingi bozorlar boshqa joylardan ham qilamiz xudo xohlasa. Podpiska like tayamay bosib turinglar akalar. Likelarni bosinglar, podpiskani bosib qo'yinglar akalar. Xullas xohlasanglar kaptar bozor, qush bozor, tovuq bozor hamma yoqda chiqaramiz inshaalloh.